bor ekanda yo'q ekan och ekanda to'q ekan yaqin yaqin zamonlarda yot bosqinchilarning yuz yildan ko'proq vaqt davom etgan mustamlakasidan so'ng falakning gardishi bilan yana bir mamlakat ahli ham ozodlikka hurlikka erishibdi aniqrog'i bosqinchi imperiya mamlakati ko'p yillar o'tib o'z o'zidan parchalanib ketibdi ammo ish boshidan pachava bo'libdi gap shundaki o'sha mamlakatning ozodligi mustaqilligi uchun kurashgan vatanparvarlar qolib ketib davlat tepasiga o'sha mustamlakachi davlatga qul bo'lib xizmat qilib yurgan xoinlar va malaylar o'tirib olishibdi ular o'zlarini xalqqa vatan ozodligi uchun ayovsiz kurashgan va yangi ozod davlat bunyod etayotgan mislsiz qahramonlar deb e'lon qilishibdi siz bugungi qiyinchiliklarga bardosh bering yangi dunyo yaratamiz xususiy mulkka yo'l beramiz har bir odam boyib ketadi xullas 15 besh yilda yurtimizni hamma baxtiyor yashaydigan jannatmakan o'lkaga aylantiramiz deb quyuq va'dalar berishibdi jaydari olomon bu gaplarga g'irt ishonibdi sobiq malaylar ishni birinchi galda dehqonlardan boshlashibdi avval yerlar umumiy bo'lgan masalan jamoaga bo'lib berilgan ming gektar ekin maydonida ikki ming ahmoq qullik qilar ular hatto tomigacha paxta ekishgan ekan malaylarning yangi tuzumida esa o'sha ming gektar ekin maydoni o'n nafar ahmoqqa bo'lib berilibdi qolgan dehqonlar esa chet ellarga borib pul topib kelish uchun quvib solinibdi yangi yer egalarini fermerlar deb nomlashibdi ular ekib tikib hosil yetishtirar tayyor hosilga tepadagilar narx belgilab bor budlarini olib qo'yarkanlar fermerlar amal taqal tepadagilarning ko'zini shamg'alat qilib tirikchilik o'tkazar o'sha yerni ham olib qo'yishlaridan qo'rqib dami ichida yuraverisharkan mamlakatda hamma boyliklar sotila boshlabdi tanish bilishchilik qarindosh urug'chilik asosida ish yuritish avjiga chiqibdi ha demay bu yurtda bir chimdim odamlar mislsiz boyib keta boshlabdi negadir kambag'allar haddan tashqari ko'paya boshlabdi katta kichik amaldorlar poraxo'rlikni boshlab beribdi ahvol shu darajaga yetibdiki hech bir ish oldi berdi qilmay ro'yobga chiqmaydigan bo'lib qolibdi yana bir tomoni bu mamlakatda katta qo'shnilarning ko'zini o'ynatadigan yer osti boyliklari mo'ldan mo'l ekan yuz tonnalab oltin uran noyob qimmatbaho metallar gaz qazib olinar ekan ammo podshoning buyrug'i bilan bu boyliklarning miqdori xalqdan mutlaqo maxfiy sir tutilarkan chetga sotilayotgan bu kabi boyliklardan keladigan və pullar podsho va vazirlarning oila a'zolari nomlariga xorij banklariga qo'yilarkan xalq orasida vijdonli ilm ahliga juda yomon bo'libdi chunki ular bunday bedodlikka chidab tura olishmabdi shartta gapirib yuborishibdi bundan dahshatga tushgan podsho shaytonlab qolibdi va bunday odamlarni xalq dushmanlari deb e'lon qilibdi bunda mirshablar va josuslar podshoning joniga oro kirishibdi bundan ko'ngli taskin topgan podsho qaysar ilm ahli yo'q qilinsin xalq tiz cho'ktirilsin deb farmon beribdi adolat tomom bo'lgan ilm ahli uzoq yillarga qamoqlarga tiqilibdi qolgan qutganlari chet ellarga badarg'a qilinibdi adolat quvg'in qilingach butun mamlakat xalqi poraxo'rlik kasaliga mubtalo bo'libdi avvallari bo'lgan katta katta zavod va fabrikalar birin ketin yopilib yeng ichida bilimsiz boyvachcha o'g'rilarga sotila boshlabdi yangi korxonalar esa ochilmabdi ishsiz odamlar soni soat sayin ko'paygandan ko'payibdi ishsiz xalqning boshi qotib qolibdi millionlagan odamlar qashshoqlikdan qochib boshqa yurtlarga ko'chib ketishni boshlabdi bu yurt ahlining dunyoda ko'chib bormagan mamlakati qolmabdi xalqning bilagida kuchi bor bo'lgan yoshlari o'zga yurtlarda xor zor ishlab pul topib oilasini boqa boshlashibdi bu sohada ham malaylar o'zlari uchun eng makkarona yo'lini topishibdi avvalo tashqaridan kelgan butun mollar uchun chegaralarni yopishibdi yoki faqat tepadagilar nomlaridan keladigan mollargagina alohida tuynuk ochib qo'yilibdi ana endi ular o'zlarining əzlər ishlab chiqargan yoki tashqaridan olib kelgan tovarlari uchun o'zlari xohlagancha narx qo'yib sotishni yo'lga qo'yishibdi shu yo'l bilan bechoraning chet ellardan jonini tikib halol mehnat qilib olib kelgan -qil pulini shilishni boshlashibdi odamlarning boshqa yurtlarga borib adolat bobida ko'zi ochilib borayotganini sezgan malaylar chetga chiqqanlarni alohida qora ro'yxatga olib nayrang bilan o'ylab topgan tuhmatlari asosida ularni vatan xoinlari deb e'lon qilib jazolashni boshlabdi bu yurtda maosh olib yashayotgan barchaning o'zga yurtlarga chiqishlariga qat'iy taqiq qo'yilibdi mamlakatda malaylar xizmatida choychaquv uchun ishlaydigan josuslar chaqimchilar tuhmatchilar ko'paygandan ko'payibdi hatto bir to'da odamlar tuhmat va chaqimchilikni tirikchilik manbaiga aylantirishibdi chunki ular bu xizmati evaziga alohida moddiy rag'batlantirilar ekanda adolatsizlikka qarshi g'iring deb ovoz chiqargan odam ayovsiz qamalaverganini ko'rgan xalqning qo'rqqanidan dami ichiga ge tushib ketibdi hadikka tushgan xalq bir birlari bilan gaplashgani ham cho'chib qolibdi odamlar orasida o'zaro ishonch butunlay yo'qolib ketib ichlari gumon va qul g'ulg'ulaga to'lib toshibdi butun mamlakat avom xalqini qattiq qo'rquv vahimasi bosibdi mamlakatda narx navo kundan kunga oshib boraveribdi bu yurtda eng arzoni oddiy odam va uning mehnati bo'lib qolibdi ming odamning oldida obro' e'tibori bo'lgan har qanday kishi podshoga qarshi gapi uchun kafolati bilan 20 yilga qamalar ekan eng birinchi galda odamlar podshoga itoat bilan sig'inib shukr qilib yashashga da'vat qilinibdi noshukurlar panjara ortiga jo'natilar ekan. yangi itoatgo'y ma'naviyat yaratish maqsadida bu podshogacha mavjud bo'lgan barcha kitoblar yig'ib olinib kulik ko'kka savrilibdi. uzoq kechmish avlodlar xur yashagan tarixni o'rganish butunlay taqiqlanibdi malaylarning hech kim o'qimaydigan zolim podshoh ko'klarga ko'tarib maqtalgan kitoblari qayta qayta chop etilaveribdi hafsalasi bir bo'lgan xalq nihoyat butunlay o'qimay qo'yibdi endi omi odamlar o'zlari bilmagan holda podshoh va boylikka sig'ina boshlabdi el yurt o'rtasida baraka ko'tarilibdi ishi yurishmay tentirab dunyo kezgan bu yurt erkaklari qullarga ayollari esa fohishalarga aylanibdi nihoyat odamlar ham rost gapirmay qo'yishibdi chunki podsho vazir va ularning malaylari bir og'iz ham rost gapirmas ekan shuning uchun kim rost gapirsa darhol jazolanar yolg'on gapirganning esa oshig'i olchi ekan narxlar kun sayin oshib boraverganidan odamlarning ku'ni non choyiga qolibdi ustiga ustak yangi malaylar tomonidan o'ylab topilgan dunyoda yo'q soliqlar solinib odamlarning sillasini butunlay quritibdi malaylar dunyoda haligacha qayd etilmagan yana bir hiylayu nayrangni o'ylab topishibdiki yo'q yerdagi bahona va və yolg'on va'dalar bilan odamlarning yashab turgan uylarini buzib tashlab o'zlarini ko'chalarga quvishibdi kambag'alchilik va yo'qchilik chang solishi va chegarasiz xoru zorliklarga qaramay bu yurtning xalqi jim sukut saqlar ekan bunday itoat va sukut hamda sindirilgan ruhni ko'rib ham havas ham hasad qilgan mag'rur erksevar adolatparvar xalqidan bezigan qo'shni yurtlar hukmdorlari tajriba o'rganish maqsadida bu mamlakatga tinimsiz ravishda elchilar yuborar ekan tepadagi bir tupuk boylar milliardlagan boylik ichida cho'milib rohat farog'atda yashar oma xalq esa yashab qolish uchun tirikchilik ko'yida kunu tun tinim bilmay qora mehnat bilan band ekan kunlarning birida bu olamda internet va telefon degan balo yaratilibdi bu matohlar yoshu qarini o'ziga butunlay rom etibdi bu mamlakat odamlari internetda tentirashni boshlabdi-yu, to'satdan cho'chib uyg'onib ko'zlari yaraq etib ochilib ketibdi hayrat o'zbekistonlik muallifning eltuzga yo'llagan hikoyasi